Assalomu alaykum, azizlar, qadrli yurtdoshlar. Mana Omad Shou muxlislari. Albatta, To'raqo'rg'onda chiroyli bir kayfiyatda kutib olgan yurtdoshlarimiz. Omad Shou muxlislari, omonmisizlar? Sog' bo'linglar. Zamira Umurzaqova Omad Shou teleo'yini 344 sonda ishtirok etib, o'zlariga nasib etgan Damas avtomobili, ya'ni Omad Shou hisobidagi 1747 Damas egasiga aylandilar. Tabriklaymiz, Zamira opa. Tabriklaymiz. Rahmat. Kayfiyatingiz qalay? A'lo. Kayfiyat a'lo. Moshina olib kelamiz, xafa ham bo'lasiz hali. Shu. Sog' bo'ling. Mana hozir atrofda qancha qancha tomosha qilib turgan yaqinlaringiz bor, qarindoshlaringiz, albatta hamshaharlaringiz bor, To'raqo'rg'on aholisi. Xullas, hammada bitta savol bor. Zamiraxon qanday qilib chiqib qoldi ekan degan savol. Bormi, yo'qmi? Bor. Ayniqsa ovsinlar uxlamayotgan hozir. Qanday chiqib qoldingiz? Allohdan so'rab turib tushiraverdim. Qanchadan buyon yuboryapsiz? Yildan bor. 7 yildan buyon sabr toqat bilan, a? Oilada kim ko'proq muxlis o'zi? O'zim. O'zingiz. Ishonch bo'lgan, to'g'rimi? Ishonib, Xudodan so'rab tushirganmiz. Avvaldan ishongan. Ha. Yaqinlaringizdan biror kim yutganmidi? Yo'q, endi birinchisi. Endi u Simbag'i ham. yog'i boshlangani rost bo'lsin. Damas avtomobil yutdingiz, Omad Shou telestudiyaga bordingiz, qatnashdingiz. Qanaqa ekan, haqqoniymi yo yo'li bor ekanmi? Qo'ng'iroq qilishayotgandir o'zi muxlislar, ami? Ha, so'rashdi. Kimga pul berish kerak, qayerda ishlaysiz deb ham so'rashdi. Aytmadingizmi, Omad Shouga ishga kirdim deb? Yo'q, aytdim. Xudodan so'radim, bandasidan so'ramadim. Hozirgacha hech kimga telefon qilish xayolimga ham kelmagan ekan dedim. Xudodan so'radim, Xudodan berdi. Xudodan so'ranglar dedim. To'g'ri. Xo'p, haqqoniymi? Qanaqa ekan? Haqqoniy o'yin ekan. Qaysi mahsulotdan ko'proq yubordingiz? Oxirgi mahalda kofesi bilan vaflisdan oldim. LC qahvalaridan, a? Keyin vaflilardan. Vaflisdan. Nechtadan yubordingiz? Qaysi kunlar? Bilmayman. Qaysi? Qaysi har kuni yuboraverdingiz? Yegan ichganimiz tushirilgan, nechtaligini bilmayman. Nechtaligini ham bilmaysiz. Aytavering endi, sir qilmang, opa. Iltimos. O'zimizdan bo'ldi. Nechta? Nechta? Bir taxmin. Yo, yo, mayli, taxminda endi, to'g'risi. 10 tadir. 10 ta, 15 ta yuborgansiz. Ha, shundan. Ko'p yubormadingiz. 100 ta, 200 ta yubormadingiz. Blok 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 tushirganda chiqmaganman. Chiqmagansiz. Shuning uchun kamaytirgandingiz, a? Qayda to'raqo'rg'onlar taniydi. Chevarxona ochganimda ham bu tomonda, bu tomonda ochganimda mahsulot tarqatib yuborardim qancha odamga. O'shanda ham chiqmaganman. Chiqmagansiz. Va nihoyat endi bordingiz, endi chiqdingiz. Tabriklaymiz. Aysa hayajonli daqiqa. Zamira opaga ajratilgan avtomobil kalitini tantanali ravishda taqdim etamiz. Sizlar faqat qarsaklar bilan olqishlab, qo'llab-quvvatlab turishda yordam bersanglar bo'ldi. Marhamat. Omad Shou hisobidagi 1747 Damas avtomobili kalitini tantanali ravishda taqdim etamiz. Muborak, muborak. Balandroq ko'taring, balandroq qarsaklar bilan To'raqo'rg'on. Tabriklaymiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Nima qilamiz bu mashinani? O'zingiz haydaysizmi? Xudo xohlasa, yo dadamlar, yo man. Yo o'zingiz haydaysiz? O'zi vatan